Allah'a şükür. Mesela bana parzanlarımı oyla vakti gönder.
Opamni oldiga borib, u yerda to'polon qilmadim, to'g'risida endi hozir vaqtingda ko'nimdagi gaplarni gapirolmadim. Nimaga 3 ta bolam bor, bolam o'ylashim kerak degan taklifim bo'ldi. Yomon kunlarimiz ortda qoldi, alhamdulillah, Xudoga shukr. Endi Allohning sinovi bu dunyo jannat emas deganda Allohim sinov maydoni hammamizga har bir sinovni beradi. Opam chiroyli sinovlardan o'tib keldi, alhamdulillah, endi 1000 ga kirar ekan. Hammamiz qatordan xato bo'lmaylik, Makka tillalariga bo'la Allohning uylarini ziyorat qilib, hali qishdimiz, yetti qishdimiz. O'zbekiston butun dunyo turmadigan iflos joyni ko'rmasin. Salomat bo'linglar. Chiroyli qo'shiqlarimiz qadrdonlarimizga. Ko'nglim osmoniza mahbubim Ha
Yeah.
rahmat salomat bo'linglar jondek jigarimiz bo'lib opamay kelishlarini doim duoda duo qilib turgan Qudaxolamiz Ro'zixon opamiz endi hurmat bilan davraga taklif qilamiz kelinchi Qudaxola kelinchi chiroyli tilaklarimizni bildirib qo'yamizlar ana ikkitadan videochilarni qo'yib qo'ydik endi Qudaxolalarimizni qudalarimizni kelinposhnalarimizni chiroyli qilib muhrlab yozishadi deb keling bugun hammamiz o'ynaymiz shunaqa chiroyli birinchi o'z o'ynaymiz ashulasizlar xush assalomu alaykum qo'ni qo'shnilar qarindosh urug'lar xush kelibsizlar mana bugun qudamni kelganlariga ikki kun bo'lib qoldi hamma xursandchilik umri uzoq bo'lsin dadam dardimasi ulug' bo'lsin baxtimizga sog' bo'lsin mana nevara chevaralarga xush kelibsizlar o'z opamizga rosa chiroyli qo'shig'imizni aytib beramiz Yes.
xudoga shukur. Qara bo'ladigimiz kelib qoldi. Sanjoningiz sog' bo'lsin, opamiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling, kelganingiz rost bo'lsin ilohim. Mana shu yerda yashaganingizga rahmat sizga. Sog' bo'ling opa. Qarasimcha qo'shamiz aytaylik bo'lmasa, ha?